Davlat xavfsizlik xizmatining Toshkent shahar bo'yicha boshqarmasi xodimlari tomonidan ichki ishlar organlari bilan hamkorlikda jinoyatchilikka qarshi kurashish bo'yicha poytaxt hududida olib borilgan tezkor tadbirlar davomida Buxoro shahrida tug'ilgan bir nechta shaxslar qo'lga olindi. Tergovga qadar tekshiruv davomida ularning doimiy yashash manzillarida jangovar qurol va o'q-dorilar borligi aniqlandi. Jumladan 1973-yilda tug'ilgan shaxsning Buxoro shahridagi yashash xonadoni ko'zdan kechirilganda uyning tom qismiga yashirib qo'yilgan 3 dona Makarov pistoleti va 21 dona patroni, 1 dona Tokarev pistoleti va 5 dona patroni hamda 1 dona tovushni pasaytiruvchi qurilma protsessual tartibda rasmiylashtirib olindi. Aniqlanishicha, mazkur shaxs jinoiy sheriklari bilan birgalikda ushbu qurollarni va o'q-dorilarni Rossiya Federatsiyasidan kontrabanda yo'li bilan olib kelishgan. Sudga oid ballistik ekspertiza xulosasiga ko'ra, qurollar va o'q-dorilar jangovar holatda bo'lib foydalanishga yaroqli hisoblanadi. Bundan tashqari, guruh a'zolaridan birining xonadonidan 40 ma holatiga keltirilgan va tegishli hujjatlari bo'lmagan 2 dona ov miltig'i hamda 6 dona o'q-dori tegishli tartibda olindi. Hozirda Jinoyat kodeksining 246 va 248-moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda.